Mamlakatimiz sog'liqni saqlash tizimida yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari ko'paymoqda. Bu o'z-o'zidan zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlash hamda malakali mutaxassislarni talab qiladi. Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan hududlarda o'tkazilayotgan sog'lomlashtirish aksiyalarining ahamiyati shundaki, mahalliy shifokorlarga poytaxt tajribasi o'rgatilyapti. Dilfuza Hakimova Sirdaryo viloyatida aksiya doirasida amalga oshirilayotgan murakkab jarrohlik amaliyotlari haqida so'z yuritadi. Jahon tibbiyotida koronografiya minimal invaziv muolajalar orasida ikinci o'rinda turadi. 800 mingdan ortiq aholisi bo'lgan Sirdaryo viloyatida ham ushbu amaliyot uchun zarur uskunalar va sharoitning borligi barcha hududlarimizda tibbiy yordam sifatini oshirishga qaratilayotgan e'tibordan dalolat beradi. Davolandik, mana hozir endi tekshiryapti. Agar kasal chiqsa, bu endi tromb bo'lsa, sizga qo'yib beraman deyapti. Boshqa nima kerak bizga? Rahmat. Uyda qoldi, yaqin, uzoqqa borib xarajat qilib yurmaymiz. Bu yerda nafaqat yurak qon tomirlarini stentlash, balki bolalarda yurak tug'ma nuqsoni bilan tug'ilgan bolalarda okluder bilan yopish, periferiya tomirlariga stentlash qo'yish, hamda yuragiga elektrokardiograf stimulyator o'rnatish amaliyotlari ham bajarilib kelinmoqda. Xurshid Hakimov Moskvaning Bakulov nomidagi tibbiyot ilmiy tekshirish institutida o'qib, ordinatura bosqichini ham ushbu markaz klinikasida tugalladi. Jarroh uchun eng muhimi zarur uskunalarning borligi. Shundagina bor malaka va mahoratimiz bemorga yordam ko'rsatishimizda qo'l keladi, deydi u. Men o'zim Rossiya Federatsiyasida o'qib ham ishlab yurgan vaqtimda bizdan shu yerga taklif tushdiki, o'zingni viloyatingga kelib, shu sohani boshlashdi, taklif qilishdi. Rentgen endovaskulyar xirurgiya, intervension kardiologiya sohasini Sirdaryo viloyatida boshladik. Mana ochilganimizga 1 yildan oshiq vaqt bo'lgan bo'lsa, 1000dan ortiq bemorga koronografiya amaliyoti bajarildi. 400dan ortiq bemorda operatsiya, ya'ni yuqori texnologik davolash, stentlash amaliyoti bajarildi. Laparoskopiya kam invaziv jarrohlik usullaridan biri. Mamlakatimizda ushbu yo'nalishda o'ziga xos maktab ham yaratilgan. Eng muhimi, bugun laparoskopik amaliyotlar eng chekka hududlarimizda ham bajarilmoqda. So'nggi yillarda Sirdaryo tuman tibbiyot birlashmasida bir necha kompyuter tomograf apparati, MCKT apparati, rentgen apparatlari, laparoskop apparatlari, xirurgik jamlanmalar, operatsion jihozlar bilan to'liq ta'minlandi. Xolistektomiya, qorin devorining churalarining plastikalari, torakalni operatsiyalar, ko'krak qafasining ichidagi operatsiyalar, o'sha katta gigantli kistektomiyalar, gigant grijalarni plastika qilishlari, yana bir necha turdagi amaliyotlar ham tuman darajasida tatbiq qilinib, shu o'rganildi biz shifokorlar tomonidan. Laparoskopik usuldagi jarrohlik amaliyotlari har qanday tibbiyot muassasasining yutug'i hisoblanadi. Boisi ushbu usul bilan bemorga kam jarohat yetkazilgan holda kasalligi bartaraf etiladi. Va ko'rib turganingizdek, Sirdaryo tumanida joylashgan shifoxonada ushbu laparoskopik jamlanma yordamida bemorda bir vaqtning o'zida ikkita amaliyot bajarilmoqda, ya'ni xolistektomiya hamda gigant kistani olib tashlanishi va ushbu operatsiyada albatta respublika ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari mutaxassislari bilan mahalliy shifokorlar ham birgalikda ishtirok etgan holda yangi usullarni o'zlashtirishmoqda.